Hangiz gelen geliyor. Assalamu alaikum. Sizler bilen büyük bir horo kanalı adminim Mehmet Kirbek. Aziz abunaçlar, bugünkü videorolikimiz abunaçlarınızı talab ve istekler gibi olan aviakassadan videorolik tayyorlan Mehmet Kirbek ne geldi için ben bugün horo ulayıp peşkü tümanı aviakassası yetip geldim. Farfot akamızda aviakassaları gel. Her doyumki çıkaradigen joyumuz gel. Şimdi sezon boşlarını değişti. Musofir yurtdan qaytmoqchi bo'lgan aka-ukalarimiz kommentariyaga Telegramga yozdi. Avia biletlardan chiqaring O'tkirbek. Endi qaytmoqchimiz. Shu uchun bilet sotib olish kerak deganlar uchun men bugun aviakassaga kelib sizlarga bir o'sha avia bilet narxlarini ko'rsatib o'taman. Undan tashqari yana zo'r yangilik bo'lgan. Shu kim agar niyat qilib yurgan bo'lsa, ota-onasini umra safariga yubormoqchi bo'lganlar uchun eng zo'r yangilik mana shu bo'ladi. Shuni sizlarga hozir bir to'liq bafurja ma'lumotini berib o'tamiz. Video davomiga barchasi bafurja ma'lumot berib o'tiladi. Umra safariga yubormoqchi bo'lganlar ota-onasini xudo xolasa o'ylaymizki, hammalaringiz niyatlaringizga yetasizlar. Umra safardagi biletlar o'sha arzonlagan, ham biletlar bo'lgan 15 kun mobaynida umra safarlarini amalga oshirib kelishadi. O'ylaymizki, video sizlarga manzur bo'ladi. Qani videoni qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddaman. Kun sanasini eslatib o'taman. Kun sanasi 20 avgust 2022 yil. Qani videoga marhamat. Adresini tushuntirib o'taman. Adres aytmoqchi, adres Xoro viloyati mana. Mana Xorodan, Rometandan keladigan yo'l yoqasi, svetofor, svetoforga kelmasdan turib, mana bu yerga Artel magazinni shu yonidagi mana shu aviakassa. Bemalol videoni o'tkarmasdan ko'rasiz degan umiddaman. Qani videoga marhamat. Mana aziz obunachilar, aviakassaning ichiga kirib oldik. Mana bu yerga kelasizlar, ajdani zalam tayyorlab qo'yilgan. Bemalol 5 minut, 10 minut, undan tashqari Wi-Fi'lar bor. Kelib shu ajdani paytiga, kutib turgan paytingizga bemalol Wi-Fi'dan foydalanishingiz mumkin. Assalomu alaykum Farhod aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lig'iz. Sog'lig'iz yaxshimi? Siroshniga chaqirib qoldingiz, tinchlikmi aka? Endi izlanishda davom etdik. Aha. Yangiliklar oldik, shularni obunachilarga yetkazmoqchimiz. Aha. Yaxshi yangiliklar bo'libdi aziz obunachilar. Shuni sizlarga bir yetkazish uchun men bugun Farhod akamizni aviakassalarga yetib keldim. Aziz obunachilar, mana o'z aviakassaga ichiga kirib olib xudo xolasa sizlarga bir chiroyli qilib videorolik tayyorlaymiz. Tur paketlar haqida, o'sha musofirdan qaytadigan aka-ukalarimiz uchun o'sha bilet narxlari arzonladimi, qimmatladimi, reyslar bormi, haftaga necha kun bo'lyapti, qaysi kompaniyalar uchyapti, shular haqida bir to'liq bafurja ma'lumot olamiz. Aka, yaxshimisiz? Sog'lig'iz yaxshimi? Sog'lig'iz yaxshimi? Charchamaysizmi? Rahmat. Musofirdagi aka-ukalarimiz o'sha kommentariyaga yozishgan edi. O'sha musofirdan qaytadigan aka-ukalarimiz sezon ham boshlandi. Xudo xolasa sentyabr oyidan boshlanadi musofirdan ona yurtga qaytish uchun. Undan tashqari agar kim agar to'liq ma'lumot olmoqchi bo'lsa, biz bera olmagan savollar bo'lishi mumkin. Akamiz Telegram kanallari bor. Telegram kanallari aytib o'ting. Telegram guruhimiz bor. Peshko aviakassa deb yozsangiz chiqadi. Silka ham qoldiramiz onlayn vizitga, o'sha yerda ham WhatsApp, Telegram hammasi, даже karta bo'lsangiz, qayerga to'chinmasiga javob keladi navigator bilan. Ha, hammasi bo'ladi o'sha. Ekranda chiqib turadi Telegram kanallarini nomi. Ekranda telefon nomerlar ham bo'ladi, undan tashqari bemalol bog'lanib ma'lumot olishlaringiz mumkin. Aka, boshladigimda qanaqa yangiliklar bo'lgan, yaxshi yangiliklar bo'ldi deb meni chaqirib oldingiz. Ana endi boshlang, xudo xolasa bir. Avvalambor assalomu alaykum aziz obunachilar. Ana izlanishda davom etdik. Ko'pchiligingiz xabaringiz bor, safarlarni amalga oshirdik, chunki xalqqa qandaydir nimadir yaxshilik qilish uchun da, endi nima desam, ne to'liq ishlash uchun, dam olishni ham, masalan, ota-onasini kimdir dam olishga yubormoqchi yoki umra safariga, shularni yo'lga qo'yish maqsadida izlandik, ana Xudoga shukr, yo'lga qo'ydik. Hammasi chiroyli bo'lyapti. Shularni obunachilarga yetkazmoqchi edik. Endi eng yaxshi yangilikdan boshladigan bo'lsak, umra safari mana 12 sentyabrga Xudo xolasa Toshkentdan reys bor, 15 kunga bo'ladi. Obshi siz borishingiz, kelishingiz, uch mahal ovqat borganingizdan keyin kutib oladi. Qisqasi 15 kun umra safarida bo'lasiz. Endi narxi ozgina balandroq, 2200 dollardan chiqyapti. Hech qanaqa o'chirasizda. Odamlar o'chiradi, ishlaydi. Zagram pasport bo'lsa bo'ldi. Qizil pasport, da. Qizil pasport bo'lsa bo'ldi. keladilar, сразу оформит qilib yo'llanmani taqlab beramiz. Boradilar, samolyot borishi, kelishi borgandan keyin polностью 15 kun ichida git nazoratida, to'g'ri, har doim tushuntirib, nima qilib boradigan odam bo'ladi. Uch mahal issiq ovqati ham bo'ladi, obed, zavtrak, ujun hammasi ichida. Qisqasi muammo bo'lmaydi. Odam boshiga 2200 dollardan. 200 dollar bo'lyapti. Kimdir misol uchun hozir Rossiyada, kimdir boshqa joyda ota-onasini jo'natmoqchi. Niyat qilib yurganlar bo'lishi mumkin. Da.
bemalol bir bank bor, Tinkov bor yoki turib berishlari mumkin. Misol uchun yashirincha sovg'a qilmoqchi bo'lishlari mumkin. Bemalol nima qilishlari mumkin. Aloqaga chiqqanlar Zagram pasportini rasman tashlasalar, bo'ldi hisob-kitobni qilib bersalar, hammasini aforment qilib beramiz. Xudo xolasa, sizni ota-onangiz umra safariga borib keladilar. Keyin ne to'lka umra safari mana Turkiyada borib keldik yaqinda. Necha kun bo'lib keldingiz Turkiyaga? 10 kun borib keldik. Qaysi shahriga? Istanbulga 2 kun, 2 kun Kapadokiya shahrida, 4 kun nimada? 5 kun Antaliyada borib keldik. Tavsiya qilasizmi o'g'lonlarga? Men bundayda Turkiyaga ham tur bilan turlarni farqi bor. Misol uchun Maladyoj bo'ladigan bo'lsa, Maladyoj bo'lsa endi. Da, 35, 40 yoshgacha bo'ladigan bo'lsa, endi Antaliya nimalari bilan, misol uchun plyajniyda borib, shaharni 2 kun aylanib, 2 kun Kapadokiyani ko'rib, sharlarda uchib, unaqa vazdushni sharlarda, keyin 4-5 kun Antaliyada всё включено, обе завтрак, ужин и даже алкогольларгача ichida maza qilib kelsa bo'ladi. Endi bu normalni u hozir kecha kunda 950 1050 dollarga chiqadi. 950 va 1050 dollargacha o'rtacha chiqadi, ha? Hozir kecha kunduzga. Hozir kecha kunda shunaqa narx bo'ladi. Prosta bu yerda joy kam ko'pligiga qarab narx o'zgarib turadi. Polnosti тоже git nazoratida Antaliyada polnosti включено, обед, завтрак, ужин и qisqasi alkogol, qisqasi muammosi bo'lmaydi. Lichna o'zim borib, shu partnerlar bilan ko'rishib, maza qilib keldik. Endi niyati borlar, aloqaga chiqishsa, nasib bo'lsa hallab beramiz. I endi yosh kattalarga ham hozir yangi turimiz chiqdi, Velikalepni Vek deydi. 7-ta shahrida bo'lishadi. To'g'ri, u uje ota-onalariga, misol uchun padarga qilsalar bo'ladi. Bor yo'g'i 688 dollar. Buxorodan Istanbul bo'chadilar. I dalsha 7-ta shahrida bo'ladi. Istanbul, Chanakkale, Troya, Kushadasi, Efes, Umakale, Antalya, ana shu shaharlarda bo'ladi. Xuddi misol uchun bizaga kelib, Xorazm, Samarqand, Buxoro qilganda, toji sami Istanbulga tushadilar. Hamma joyni aylantirib, da, hammasini aylantirib, gid nazoratida i oxirgisi Antaliyaga bo'ladi. Antaliyaga borib, o'sha yerdan bir kun maza qilib dam olib, shu kunchinoda ki Antaliyadan Istanbulga, Istanbuldan Buxoroga qaytib kelishlari mumkin bo'ladi. Atigi 688 dollar. Mana buni уже возрастной, то есть kattaroq yoshlarda tavsiya qilsam, maza qilib hamma joyini Turkiyani ko'rib kelishadi. 7 ta shahrini maza qilib kelishadi. Тоже оплата, masalan, Sberbank bor. Endi 688 dollar o'zi hech qancha bo'lmaydi-da, masalan, padarga qilmoqchi bo'lgan ota-onasiga. Qarang, 688 dollarni biz hamma sovg'aga yuramiz ishlar. Da. Shuni sizga pasport onamiz pasportini tashlab bersak-ku fullo ishondan to'lovni qilsak. Bo'ladi. Bo'ladi. Da, Sberbank bor, Tinkov bor, kurs bilan yoki misolchun perevod qilsalar, pasportni rasmini tashlab bersalar, hammasini aformat qilib, bitta kartacha qilib, podarkada chotki qilib jo'natiladi. Priyatni bo'lib, ish qilib ota-onalarga podarka qilsalar bo'ladi. Ana bu уже ota-onalar uchun chiroyli variantda 688 dollar. Keyin o'stirib, ulg'aytirib, tarbiya qilib, xuddi shunday. O'qitib voyaga yetkazgan ota-onalarga bu ham kamayiz yo'qnashlar. Undan tashqari endi aka aslami temamiz, musofirga yurgan aka-ukalarimiz savollari bor. Nima uchun Farhod aka biletni qimmat qildi degan. Bizning qildimizda emas. Nima uchun qimmat bo'libdi? Xo'sh, qimmat bo'lganmi o'zi arzon bo'lganmi? Endi bundayda hozir shunday vaziyatki, qancha uzoq olsangiz, shuncha arzon olasiz. Например, shu avgust oyiga hozir premyerni 4 millionga topsa bo'ladi. 4 million. Undan arzon. Bu yo'ldan ketishmi yo qaytishmi? Yozma ketishni aytyapman-da. Masalan, sentyabrning 10-laridan keyin 2.5 millionga bilet bor. Demoqchimanki, biletni oldin olib qo'yish kerak. 3 million 700 ga Sheremetovaga topsa bo'ladi, birinchi, ikkinchilarga. Ну, в любом случае, qancha uzoq masofaga olishsa, biletni 2.5 million, 2 million 600 ga hozir biletni tanlasa bo'ladi. Buxorodan Moskvaga prosta oldindan olib qo'yish kerak. Срочно biletlar to'g'risi qimmat chiqyapti, chunki talab katta. To'g'risi o'ylagandikki, shu sentyabr oyiga kelib уже susayadi deb, avgustga no joy yo'q, hozir 2 kun ichiga topib berish qiyin, chunki talab katta. Talab katta bo'ldiki, уже narx ham o'shanga yarasha bo'ladi. O'sha uchun любом случае biletni oldindan olib qo'yishlaringizni maslahat beraman. Qayerga olishlaringizdan qat'iy nazar, masalan, to'g'ri Buxoro, Moskva, Toshkent, Seul deysizmi, qisqasi o'sha O'zbekistondan qayerga uchyapti, barcha biletlarni hallab berib bilamiz. Onlayn, misol uchun yoki ofisga kelib to'lovlarni qilishlari mumkin. Rossiyaga kelmoqchiga bo'lganlar uchun ham shu maslahat
Dekabr deysizmi, hamma biletlar hozir chiqqan uje. Na O'zbekiston xabarlari hozir oktyabrgacha chiqargan. Rossiyskilar uje dekabrga biletlari bor, primerno 11 ming, 11 yarim ming endi har xil chiqadi to'g'risi. Uni ham oldindan olib qo'yish kerak. Hozir bilishashi kelish biletlari endi bez bagaj oladigan bo'lsa 11 ming, 10 ming, 12 minglarga chiqadi. Bagaji bilan O'zbekiston xabarlari 13800 larga chiqadi. 23 kilo bagaj, 5 kilo shuno, endi joyi kamroq bo'lsa 15,5 mingga ham chiqib ketadi. To'g'ris, biletni kelmoqchi bo'lganlar, misol uchun kimdir oktyabrga kelmoqchi, kimdir noyabr, dekabr, hozirdan harakatlaringizni planlashtirib, da, biletni olib qo'yib, ishni yana davom ettirsa bo'ladi. Xuddi shunday olib qo'yishsa, bilan almashgan taqdirda ham bagajlik olishsa, uni keyin almashtirsa bo'ladi yoki vazirat qilsa bo'ladi. Uchmoqchi emas, misol uchun kecha telefon qilishibdi. 2-oktyabrga borishganda 2 kun ichiga taxlab berdi, sraza almashtirdik, 2000, 3000 shtraf chiqdi. To'layapti, 3 kelyapti. To'g'ri, biletni libon qiluvchi plan qilish kerak, oldini olib qo'yish kerak, chunki qimmat olmaslik uchun. Operatsiya kompaniyalari uchyapti, hozir O'zbekiston tomoniga qarab. Da, hozir muammosi yo'q, hech qanaqa UTR kompaniyasi uchyapti, bez problema. Aeroflot, Azimut i Северно-Запад, Эсет тучмеят. Эсет тучмеят? Йо, Эсет Туралская, озер тучмеят. А так, российская рейс, да, бірталай. Хамас учеб, дейлі Өзбекистан хава юрлары без задержка, без, ну, хамас өз вақтыда, енді қанут шар, чыты Өзбекистан екінші авай компаниясы уям яхшы, да, екінші авай компания, Өзбекистанлік уям нормально учеб, дейш қанақы муамас йо. Любом случае, рейсларда хазыр практически муамы бөлмейді, кроме чартер. Чартерлер ham bor, to'g'risi. Biz salgina uzoqroq yuramiz. Ular ham charter bormi hozir? Hozir ham, endi mana to'g'risi sal uzoqroq yuramiz. Ha, charter. Undan tashqari aka, Rossiyadan turib musofirga yurgan aka-ukalarimiz ham aka-ukalar yaqinlari ketmoqchi Rossiyaga. Da. Shularga ham bemalol Rossiyadan turib to'lovni qilsalar, amalga oshirsalar, u ham bo'ladi. Xuddi shunday. Yan bo'ladi. Bizda ne to'liq O'zbekiston bazasi bor, Rossiyada ko'pchilik biladi. Misol uchun ancha yillar avtokassani yuritganman, shuning hisobiga Rossiyaga bazalarim ham bor, O'zbekistonniki ham bor. Ana endi so'mda, rublda razli chiqadi. Misol uchun rublda to'lov qilmoqchi bo'lsalar, men sizga rublda cheklar bilan tashlab beraman. So'mda to'lov qilmoqchi bo'lsangiz, so'mda. Misol uchun bu yerda yozadigan bo'lsam, O'zbekistonga shu o'zimiz aloqa bankiga borib topshiraman, aviakompaniya chiqara olaman. A rublda bo'ladigan bo'lsa, Rossiya bazasidan. To'g'risi, ko'pincha razlisi katta bo'ladi, to'g'risi rubldan arzonroq chiqadi ko'p hollarda. Bunday holatda, конечно, Сбербанк tashab beradi, lekin Tinkoffga sizga rubl bazasidan yozib beriladi, to'g'risi arzoniga. Buni muammosi yo'q. Keyin hozir aka nimaga Rossiya ketmoqchi bo'lgan aka-ukalarimizga Rossiya ketgan paytda berdan PCR test kerakmi? Da, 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 kerak. Chiroyli savol. 10-iyundan boshlab O'zbekiston turizmni rivojlantirish uchun turistlarni ko'proq kelishi maqsadida PCR testni O'zbekiston atmen qilgan. O'zbekistonga qaysi davlatdan kelishingizdan qat'iy nazar PCR test shart emas. Shart emas. Rossiya davlati hozircha atmen qilgani yo'q, shuning hisobiga dazhe shu kecha kunduz kuchaytiryapti. Rossiyaga bormoqchi bo'lsangiz, obligatorni PCR test qilishingiz kerak i sroqi 48 soat. Bu kerak. 70 soat emasmi hozir? Yo'q, уже 48 soat bo'lgan. Hozir qilish kerak bo'ladi Rossiya bo'lish uchun. Qo'shimcha qiladigan javoblaringiz bormi? Libon suvchi maslahat bilet olmoqchi bo'lsalaringiz, oldindan olib qo'yishga harakat qilinglar. 3 kun, 4 kun, 1 hafta to'g'risi biletlar juda qimmat bo'ladi, kelishiga ham, ketishiga ham. Shuning uchun oldindan plan qilib, oldini olib qo'yish kerak. Agar ota-onangiz xursand qilib umra safariga, yoki Turkiyaga jo'natmoqchi bo'lsangiz ham, bemalol aloqaga chiqasiz, pasportlarni, rasmlarni tashab bersangiz, hisob kitobini qilib, biz chiroyli qilib konvert qilib yetkaramiz podarka sifatida. Xudo xolasa. Hammaga ham nasib qilsin shu. Da. Aziz obunachilar, mana kimga agar ma'qul bo'lgan bo'lsa videomiz bittadan like tugmasini bosishni unutmanglar. Yoki biz bera olmagan savollar bo'lishi mumkin. Ekrandagi telefon nomerlarga hamda ijtimoiy tarmoqlar orqali siz o'z savolingizni berishingiz mumkin. Nima deymiz, musofir yurtdan yurib bizni ko'rayotgan yurtdoshlarimiz, oltin boshlari zamon bo'lsin, ota-ona oila bag'riga sog'-salomat kelishiga hammalaringizga nasib ro'zalar tilab qolamiz. Nima savolingiz bo'ldi? Bitta qo'yishim jamoqchiman. Aytdi, o'zimiz rayonda 4 ta 5 ta bo'lib ketdi avakassa. Endi tekshirishdan deydi. Ba'zi bir qo'shtirnoq ichidagi aka-xonlarimiz jiyanimiz bo'libdimi, boshqa bo'libdimi, bir men deb Farhod ekan akassasi deb kirganda, ammo biz jiyanlari, fiyallari deb aldashyapti. Shuni aytib o'tmoqchi edim o'zim. Nima desam,
Avakasi peshkoda menda bitta filiallarim bor. Qiziltepada, Vobkenda, Romitanda, Shohirkonda bor, lekin peshkoda bitta. Ash Artel magazinining oldida men o'zim ishimga 100% javob beraman, boshqalarga javob bermayman. Shuning hisobiga to'g'risi kelish aytyapti-da, aka, men siz deb o'shadan bir bilet oldim, meni ko'rib qolib. Janiman deb aytdi-yapti. Bilet olish kishiga bitta manda kalikasi peshkoda. Bilet olishdan oldin telefon qilib, bittagina telefon qilib, adresini yo lokatsiya tashlab bering desangizda, lokatsiyani tashlab beradilar. Bek Buxoro kanali chiqaradigan aviakassa faqatgina mana shu. Sizlarga boshqa aviakassalarni taklif qilmaymiz. Bir yildan o'tib qoldi aka? 2 yildan. 2 yilga yaqin akamiz bilan hamkorlik ishlayapmiz. Allohga besop shukr. Akamizdan mana obunachilarim tomonidan biror marta nima bo'lgani yo'q. Norozichilik bo'lgani emas. Bo'lmasin. Aka salomat bo'lasiz. Ishlaringiz davom etsin. Sog' bo'ling.